Hindcha shtamm gumon qilinayotganligi aytib o'tildi. Innovatsion rivojlantirish vazirligining ilg'or texnologiyalar markazi tomonidan sekvenator apparati yordamida sekvenatsiya qilinadi va to'liq qaysi shtamm ekanligi va qanday ekanligi to'g'risida alohida axborot beriladi. Yuqorida aytib o'tganimdek, hindcha shtamm ham boshqa shtamplar singari, ya'ni Xitoyning Uxan shtambi yoki masalan birtancha shtamp singari bir xil yuqish xususiyatiga ega. Faqatgina ushbu shtambni hindcha shtambni boshqa shtamplardan farqi albatta yuqori kontagiozga yoki masalan xalq tilida aytadigan bo'lsak, yuqumlilik darajasi yuqoriligi bilan xavf tug'diradi. Qoramog'or kasalligi bilan hindcha shtampi bir-biriga bog'lab bo'lmaydi. Qoramog'or kasalligi Uxan shtampi ham birtancha shtampi ham bo'lishi mumkin. Qoramog'or o'zbekistonliklar uchun hech qanday xavfli emas, chunki qoramog'or kasalligi chetdan kelmaydi. Qoramog'or kasalligi doimiy ravishda intubatsion trubkalarda, SPAP apparatlarida, shlanglarda va boshqa reanimatsion yoki intensiv terapiyada foydalanayotgan asbob anjomlarni o'z vaqtida zararsizlantirilmasligi, o'z vaqtida bir marotaba foydalanishga mo'ljallangan asbob anjomlardan takroriy foydalanish, ya'ni bir bemordan boshqa bemorga o'tkazilishi oqibatida kelib chiqadigan kasallikdir. Lekin bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida tashkil etilgan koronavirus infeksiyasi qarshi maxsus shifoxonalarda qolaversa, yuqumli kasalliklar shifoxonalarida ushbu kasallikni oldini olish bo'yicha barcha chora-tadbirlar ko'rilgan, ya'ni yetarli darajada bir marotaba shlanglar va bir marotaba yuz niqoblari va boshqa zaruriy asbob-anjomlar bilan ta'minlangan. Yangi to'lqin boshlandi deb taxmin qilish mumkin emas. Bu kasallik doimiy ravishda bir xilda kechmaydi. Qaysidir kunlarda kasallik ko'tarilishi, qaysi kunlarda kasallik kamayishi mumkin. Kasallikni ko'tarilish va kasallikni kamayishi albatta barcha yurtdoshlarimizning o'ziga bog'liqdir. Qachonki biz kasallikka qarshi kurash qoidalariga to'liq rioya qilsak, xuddi o'tgan yildagi singari barcha shaxslarni doimiy ravishda tibbiy niqoblarda bo'lishi, oraliq masofani saqlagan holda faoliyat ko'rsatishi va uyushmagan holda faoliyat yuritishi, ya'ni majlislar, keraksiz tadbirlar va boshqalarni amalga oshirmasligi kasallikni bir shaxsdan ikkinchi shaxsga yuqishini oldini olishda xizmat qiladi. Tahliliy va eksklyuziv materiallar, jamiyatimizda qiynayotgan muammolar va ularning yechimlari. Kunuz Telegram kanaliga obuna bo'ling.